Braun dazmollarimiz sotuvga keldi. Faqat bu hali обзор qilinmagani. Yangi seriya, новинка model. Yangilangan model. Bitta sizlar bilan ko'ramiz. Xudo xohlasa, anchadan beri o'zi kutayotgandim. Aloqaga chiqib ko'rasizlar. Mana seriyani qaranglar. Ko'ryapsizlar? 7-seriya. Shu doda model ekan. Mana bu ko'rinishi. Видini qaranglar, mana buni ishlab qo'yganda, lekin такой. Xo'p, Eloxal Plus, o'zi Brownda hamma покрытия si Eloxal Plus bo'ladi. Hop, bu yerda displeysi bor. Displeyda парорегулировка qo'yasizlar и самочистка si bor. И bularda iCare texnologiyasi bor. Shunda tokka tiqib turib materialga qo'ysanglar bo'ldi. O'sha material kerakli gradusni o'zi tanlab beradi. Ko'ringlar. Yoqqan bo'lsa, bitta like bosib, tanish bilishga jo'natib qo'yasizlar. Garantiyasi hammasi bor. Официальный 2 yil bo'ladi. И yana bundan tashqari bunda avtostopi ham bor. Kiyim ustida qolib ketsa, o'chadigan funksiyasi bor. И bu yerda yana mana bunaqa kalishi bo'ladi. Bu yerda faqat очистка qilayotganda mana qo'yiladi. Mana очистка qilayotganda qo'ysanglar, mana shu ichiga suvni bemalol очистка qilib beradi. Xo'p, narxi 90 dollar. Kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Mana 7-seriyani yangilangan modeli.